Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga qadrli yurtdoshlar. Bugun Sergeli mashina bozoridamiz. Gentralar qatoriga tushdik. Qo'ldan kelgancha hozir egalaridan narx-navolarni bilishga harakat qilamiz. Xo'p, sizlardan layklarni kutib qolamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Реальный holat qanday? Qani bo'lmasa biz boshladik. Sotildimi? Qanchaga bilsak bo'ladimi ma'lumotini? Просто xalqqa. 15 deyapti, 15 atrofi manimcha. 15 atrofi. Bo'ldi. Ketdik, давай keyingisi. Xo'p, do'stlar, bu sotilibdi ekan. 15 atrofida ketdi deyapti. Nomerlari ham yo'q. Давай mana uni ko'ramiz. Assalomu alaykum aka, bir minut narxini bilib olsak bo'ladimi? 13 400, yili 23, 13 400. Краска lar tozami? Toza, toza, toza. Toza, ha? Toza aka. Без ходовой. Avtomat, без люк. Ha, faqat без. Malibu rullar qo'yilgan ekan. Monitor qo'yilgan. Qancha yurgan? 48 ming yurgan. 48 ming Toza. yurgan. Xo'p, краска toza ekan. Xo'p. Gazi bor, a? Propan gazlarda ekan. 4 plus propanlar ham qo'yilgan. Mana bunaqa защитник lari ham qo'yilgan. Защитник lar ham bor ekan. Nechi pul deymiz aka buni endi? 13 400 deyapmiz aka. 13 400, kelishadigan joyi bor. Ha, yana kelishadi. Shu 13 ekanda, ha, shu. 13 emas, 13 dan sal teparoq bo'lsa Teparoq, beraveramiz ha. aka. Do'stlar, egalaridan so'raganlarga telefon nomerini ayting. Telefon nomer hozir akam nomerini Ha. Shumi? 9lik. 99lik. 3 0. 3 0. 07 17. 07 17. Aka, savdo yuz bersin. Xo'p, keyingisi. Bumi? Xo'p, egasi ichida ekan. 21, avtomat, lyuklari bilan. Assalomu alaykum, hoji aka. Yaxshimisiz aka? Narxlar bilib borsak bo'ladimi? Xalq uchun. Xo'p, 21, 100 ming yurgan, 11 200. 11 200. Kami bor. Ozgina kelishtirib beramiz uni. Ha, краска lar qanday? Краска bitta bagajida bor. Краска bitta bagajida ekan. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Ha, xarajatlar yo'q, ha? Yo'q, hamma yoq. Telefon nomeri shumi? Ha, mana shu nomer. Ana do'stlar, 11 200, kami bor. Do'stlar, shu nomerlarga chiqsak bo'ladi. 98lik 360 17 10 raqamiga. Ballonlari ham yaxshi holatda ekan. 11 200 ekan. Kim? 2021. Keyingisi yili necha ekan, buni? 2018, metan bor ekan. Akamiz telefonda gaplashyapti ekanda. Xo'p, bezovta qilmaylik. Ko'pida egasi yo'q. Va assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sizdanmi bu? Yo'q. Gaplashayapti. Qaysi? Sanjar, qarang. Sanjar aka, assalomu alaykum. E, брат, qandaysiz? Charchamayapsizmi? Sog'lik yaxshimi? Bu narxlarni bilaylik, bu qora bayirlarni. Beraylik narx. Va o'shandan boshlaylik, 23 dan keyin ma'lumotlarini. Akamiz endi tirikchilikda insof sayin baraka deydi-ku, kelishtirib beradi xudo xolasa. 23. 2023. 33 ming yurgan. Довод lari ham original. 31 ming yurgan ekan, 3-pozitsiya. Краска toza 100% debdi, full. Salonlari Malibu bar, Malibu rul. Sumkalargacha bo'lgan. Чётко qilib qo'yibdi. Шумка yo'q. Американка, Optra, xullas Malibuga nima kerak bo'lsa hammasi qilingan. Gaz bormi, yo'qmi? Metan, propan? Benzin. Ey, Gentraga. Benzin, benzin, benzin. Nechi pul aka? Oxirini aytaveray, ha. 14 800 beraman. Oxiri 14 800. Yo'q, oxirini aytmadingiz. Sal kelishtirmasangiz bu. Ha, kelishsin. Kelishamiz, ha? Sunnati, sunnati. Gap. Sunnatiga o'tamiz. Nomer shu, ha? Nomer 88. Ha, Ha, oxirida bitta aytamiz, ha, qo'yib yuboramiz. boshqa ko'pga. Yana bu ham sizdanmi? Ha, bu ham yangilik bu ham. Va oqi ham akamizdan ekan, 2022. Краска toza ekan, 13 ming yurgan. Avtomat. Довод lari ham original. Bunda ham Malibu bar, Malibu rul, bitta Hamma ko'rsatib- narsasi original qo'yilgan. Malibu bar, Malibu rul. Yurgani qancha edi? 13 ming. 13 ming. Kam yuribdi-da. Saqlanganmi deyman. Original, hamma narsa original qo'yildi. Шумка, pumka, hamma narsa. Шумка ham. O, шумка lar bo'pti. 2022 da 23 olingan. Shundaymi? Nechi pul? 15 ming oxiri taqilgan. Taqalgani 15 ming. Narsalar Tushunarli. original. Bemalol surishtirib kelaversin, ha? Bemalol, ha. Ustolar baribir. Xo'p. Keyingisi yana qora, 2022 ekan. Benzinda bu. Benzin, ha. Американка, orqa olib turami? Ha. Шумка lar bor ekan. Тонировка si ham 11 oy. Тонировка 11 oy bor, a? 11 oy тонировка. Malibu bar, Malibu rul, Bar rul, keyin 909 pultlari ham. Pultlari ham bor ekan. Balonlar yaxshi, do'stlar, yumshog'idan qo'yilibdi. Nechi pul, aka, bu? Buni 14 mingga beraman. 14 ming. Kolonkalari hammasi усилитель qo'yilgan. Terilgan. CC3 monitor originali. Xullas, qichig'i deydi-ku, shunaqa zo'rdan ekan, gap yo'q. Kelishadigan joylari bor, a? Bor, ha, o'tib beramiz. Sunnati ko'p emas lekin. Bunisi ham 22 ekan. Avtomat. Shu Hozir. Lyuklari bilan. Nima qila olaylik? Qancha? Bu ham benzinda. Наворот. Во, bu ham полный наворот, yaxshi чехол lar qo'yilibdi. Malibu rul, Malibu bar, monitorlar qo'yilgan. Pulti bor, a, buni ham? Bor, 909 buniki ham. 909 ekan. Egadan prям. Краска tozami? Top toza. Toza. Yumshoq Краска li o'sha olib- balonlar. Краска, пробег ga javob beraman. Javob beriladi Tekshirib hammasiga, aytilgan narsalarga. Xo'p, nechi pul bu? 14 mingga beraman buni ham. Bu ham 14 ming berilar ekan, kamini xudo xohlasa o'zlaringiz kelishib olasizlar. Buni 13 22. 800 ga beraman mana. Bunisi 13 ming, 800. tozami? Top toza. Yurgani 59 ming. 59 ming yurgan ekan, краска Benzinga. toza, bunda наворот, тонировка Bunga bor hamma ekan. narsa 907 pulti faqat buni. Ha, buniki 907. Faqat pultida farq bor ekan, пробег ozgina. Тонировка ham tugagan lekin buniki. Malibu bar, Malibu rul. Xullas, katta bola bo'laman deganlar uchun, bilmadim, shu mashinani minsa rostdan katta bola bo'lib qoladimi? Bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak. Kerak. Xo'p, 13 800, kelishadigan joyi bor. Bunimiz ham 22 ekan, toza, наворот i bor ekan hammasini. Bu ham Malibu bar, Malibu rul. Bu ham top toza. Buni nechi pul qilib beramiz, aka? Buni 13 900 ga beraman. O'zi 14 mingga, 13 900 ga beraman. Buniki ham original. Barullari Xitoy 13 900 emas. Шумка lar bor ekan. Buniki ham 909 pultlar. Тонировка si ham 8 Benzinda, ha? Benzinga. Esa Gentrachilar tushunmayman, shuncha ko'p yesa ham benzinda yuraveradi. Qoyil, qoyil lekin. Xullas, Bo'ldi. 13,5, 14 mingga yaxshi Gentra olsak bo'lar ekan. Наворот iga qarabda. Xitoy Наворот iga qarab. Original, shunisiga qarab. Ha, o'zi bozorda mana наворот i hisoblanadimi yo hisoblanmaydimi? Aka, baribir O'zingiz pulga olganingizni ham hisoblab Ha, olasiz, to'g'rimi? Egali ham o'shanga qarab beradi, aka. Pulda. 23lar qancha bo'lyapti bu yoqda sizniki? Qo'shnilar 23 qolmadi. Ha, bitta sizda bitta bor ekan, Qolmadi, ha? ha. Bitta bor edi, u bitta qoldi hozir. Telefon nomerlarini aytamiz mana shu Gentralar uchun. 88 805 02 22. Kamoliddin uzdan chiqsa, xudo xohlasa, chiroyli qilib bering. Sunnatga o'tib beraman. Do'stlar, layklar bosib qo'yamiz. Дальше davom ettiramiz. Aka, savdoyingiz bersin. Bu yoqda mana 23lar bor ekan. Bitta, ikkita, uchta. 23 akamizdan so'raylikchi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizdanmi? Yo'q, unga soz keladi. Narxini bilish kerak edi shuni. 2023. 15 200 shunaqa deyotgandi. 15 200, ha? 2023, 15 200 so'ralyapti ekan. 35 500 kilometr yurgan ekan. Metan gazli ekan, do'stlar. 15 200. Nima deysizlar? Нормальный mi, yaxshimi, yomonmi? Yili ham 23, gazda. Salonni ham bitta ko'rsatib yuboring, egasi rozi bo'lsa kerak endi. Egasi yo'q ekan. Malibu bar, Malibu rul, holati yaxshi ekan. Qiziquvchilar bo'lsa, nomer ko'rsatib qo'ying. Ha, otasida. Assalomu alaykum. Sizlardanmilar? Ha. Narxlarni bilsak bo'ladimi? 15 200. U ham sizdami unaqa? 15,5. 15,5. Bunisi 15 200. toza. Toza, ikkalasini toza. Uni gazi yo'q, benzinda gaz yo'q. Ha, buniki benzinda. Aha. Do'stlar, 15 200 ekan, shu 15 larga berib yuborar ekansizlar, xudo xohlasa. Ha? Oqi qancha bo'lyapti? 23. 13,5 ming. 13,5 ming, avtomat. Ochib ko'ring, hamma наворот yo'q. Yurgani 23 ming, 13,5 mingga, do'stlar, mana oqi. Шумка lar qilingan ekan. Gazi bor ekan. Metanda ya bu? Metanda. Metanda ekan. Ha, tabletka propan ekan. 13,5 kami bor ekan, do'stlar. Xo'p, 20 qancha bo'lyapti, aka? 20, 12 300 kami bor. 2020, 12 300. 12 300 dedingizmi? Qora baribir sal qimmatroq yurar ekanda. Oqqa nisbatan sal qimmat. Metan gazda ekan, 73 ming yurgan. Давай, давай, gaplashamiz. Xo'p, saloni. Xo'p, yana qaysisidan? Bu ham sizdanmi 20? Ha, yo'q, egasi yo'q. Keladi egasi. Bunisi aytdik. Xo'p, shu mashinalarga bitta nomer aytsangiz. 97lik Aha. 288 62 60. Do'stlar, Gentra bo'yicha ma'lumotlar olasizlar hozirgi aytilganlarga. Kelishtirib berarsiz, xudo xohlasa, ha? Gap yo'q. Aloqaga chiqamiz. Xo'p. Do'stlar, в принципе, narx-navolarni qisqacha bildik. Gentra uncha savdosi yo'q, ochig'ini aytsam, bozorda bironta ko'rganim yo'q. Kobaltlar lekin avjida. Kobalt endi xalqimiz talabi ko'p. Laykni bosib qo'yamiz, foydali bo'lgan bo'lsa, ozroq narxni bilgan bo'lsangiz. Xo'p. Ular 20 ekan, endi 23 ni bilish kerak edi-da. Ha, mana 23 ni. 24 ham deb qo'yibdi ana yoqda. Shunisi qiziq. Bezluk ekan do'stlar. Bu 24 mi? 23. Nima 24 deb yozib qo'ygan? Faqat lyuki yo'q. Benzinda? Ha? Gaz. Ha, gazda ekan. Metan gazda ekan. Hisobiga 1,5-2 Nechi pul so'rayapsiz aka? 12 700 so'rayapman. Tozami? Top toza, ha? Yuki boriga 15,5 ming so'rayapman. 12 700 bezluk toza ekan. Qancha yurgani? 30 ming. 30 ming yurgan. Salon holati родной. 12 000. Zavod qilib qo'yib beradi, 1200 dollarga bersangiz qilib beraman. Telefon nomeri shu aka? Zavod bo'ladi. Mana do'stlar, Kraskasi ham zavod bo'ladi. 91lik 191 13 38 raqamiga aloqaga chiqsak gaplashsak bo'ladi. Ya, olmaydi, просто savol beringiz. Mayli aka, savdoyingiz bersin. Dальше ko'ramiz.